Islomiy ismlar. Yasmina, jannatning guli, jannatda o'suvchi gulning nomi. Xushbo'y, ifori kuchli gul. Shakllari: Yasminaxon, Yasmin, Yasmina Bonu, Yasmina Oy, Jasmin. Safiya, aql, donishmandlik yoki arabcha Safiya, sof, pokiza, pokdomon, ma'suma, iffatli. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning 13-ayollarining ismi bo'lgan. Shakllari: Safiya, Safiyaxon, Safiya Bonu. Sadiya, jannatiy ayol, go'zal, sofdil, mehribon, sodiq. Sabina, qadrli, qimmatli, suyukli, mehribon, e'zozli. Shakllari: Sabina Bonu, Sabina Oy, Sabinaxon. Rayyona, Rayyon, jannat eshiklaridan biri. Bu eshikdan faqat ro'za tutganlar kiritiladi. Shakllari: Rayyonaxon, Rayona, Rayyon.